Assalomu alaykum. Bizani chaqalog'imiz. Так, necha kunlik bo'ldi bugun? Necha kun? 10 kunlik. 10 kunlik bo'ldi. Bilirubinimiz birinchi kuni o'lchaganimizda 300, mana rasmi bor. 358 edi. 5 kun Philips fotolampада yotdik. Mana ranglarini ko'ryapsiz, oppoq. 39ga tushibdi bilirubinimiz. Вообще zo'r результат. 350mi? 350dan 358dan degani bu почти 300, 320 tushiribmizda 5 kunda. 320 millimol 5 kunda tushiribmiz. Вообще dahshat результат. Да. Eng anaqa patsient, eng zo'r tushirgan patsientlarimiz hozircha lidersizlar. Ha, yotqiz, молодцы. Necha soatdan yotdi? Soatini ko'rmay anaqa hisoblamadim. Rosa yotdi lekin. Rosa ko'p yotdi, tinimsiz. Faqat emgani turdi. Faqat emganib turib ko'p yotibdi lampada. Mana shunaqa результат olsak bo'ladi. Faqat har kuni cho'miltirib и ko'p-ko'p yotqizsak, mana shunaqa результат olamiz.